Bir kunda bitta qo'yiz 2 kilo beda yeydigan bo'lsa 10 ming so'm bedani o'zi bo'ladi. 10 ming so'mlik go'sht ishlab chiqarolmaydi u bedani yeb olgandan keyin. Mana shunaqa foydali narsalar ayting aka. Kalkulyatsiyani to'g'ri qilmasa hayvonda foyda qilish qiyin. Yo'q, uni masalan berish kerak. Bir xil faqat bedani o'zi bas yoki bir xil yo kepayni o'zi bas. Toza go'sht olish. Toza go'sht 150 gram o'rtasi bu. Olmayotgan bo'lsa 70-80 gram semiradi. Olayotgan bo'lsa 200 gramgacha semiradi. 170 gramgacha semiradi. Shu tuyoq og'riq kasalliklari qo'rada bo'ladi. Bakteriya shu qo'rani dezinfeksiya qilish uchun yoki asha kuydirish yoki mana shu kanatsit, mana shu nimalarni chatsa bo'ladi. U biror joydan kiloga olib keldi, 80 kilo qo'chqordi, 80 kilolik qo'chqordi. U bir oy vaqtda 84 kilo chiqdi. Meniki 4 kilo semiryapti-kan, xolos. Demak, men yaxshi baqalmayapman degan javobni olmasin o'ziga. Adashadi. Nimaga? U 80 kilolik qo'yiz bir oy baqsangiz 81 kilo bo'lib qolishi mumkin. Misol, lekin buni go'sht prosenti oshyapti. Nima tavsiya berasiz? Qo'yni qanday sovutasiz, qanaqadir bir salqin turib? Har haftada 2 marta cho'miltirib turing qo'yingizni. Buni biladiganlar biladi. Yem yegandan zo'r effekt beradi. Cho'miltirsangiz, yem bir shu 10 kilo yemingizdan ko'ra bir haftada 2 marta cho'miltiring-da, o'shunda kilosi zo'r oladi. Badallari yayrab, shampunlarni, sovunlarni surkab, kir sovunni surkab. Cho'tki qilib cho'miltirib qo'ying. Nafas oladi, teri ham nafas oladi, qo'yingizdan bir duo qiladi sizga. Zohidjon aka, mana hozir kunlar isib, yaylov mavsumi aniq ancha oldin boshlangan. Yaylovda o'z bilasiz, hech qanday bir do'kon bo'lmaydi, boshqa narsa bo'lmaydi. Vrach kerak bo'lsa, u yerga olib borish qiyin bo'ladi. Shunaqa tavsiyalar beringki, aka, o'zini bir, ya'ni aptechkasiga, dorixonasiga olib olish kerak. Yaylovda kuzatadigan ko'p kuzatilayotgan tug'ruq bo'ladi u yerda, yaralar bo'ladi. Shunga bir tavsiyalarni berib o'tsangiz, aka. Azizbek, masalan biz o'zimiz yaylovga ham qo'ydi, cho'ponlarga berib, qo'ychilarimizga berib chiqaramiz. Qo'ylarda qurtlash bo'ladi yaylovlarda. O'zimizning uy sharoitlarida ham bo'ladi. Bir shilinib qolsa, darrov qurtlab qoladi. Mana bunga aslida 3 tashqi yaralarga. Bu yerda baribir tog'i toshda shilinadi-da, qayerda? Shilinadi. Endi biz kralin sachib qo'yardik, pashi o'tirmaydi, shu bilan yaxshi bo'lib ketardi. Endi buni zamonaviy chiqdi-ku, dezodorantli mana. Chachib qo'yasiz. Bo'ldi. Mana shuni ustki tashqi yaralarga chachib qo'yasiz. Ham buni plus tomoni hidi, sassiq, keltirmaydi. Ham yarani tez bitkazadi bu. Tez bitkazadi. Bir gapirib o'taman, bir akamiz qo'yga qo'shgan edik. Qo'yni olib kelib berdi. Qarasam, bitta qo'yni zo'r qo'y edi, dumbasining yarmi yo'qda. Nima bo'lgan bunga desam, oyoq urgan xullas. Qo'ydi. Endi hali kuchi nimasi bo'la yetib bormaganda qo'l bo'lsa u belni uzib tashlaydi u. Qandaydir dumbasiga tegib qolgan, oyog'i urib qon talash qilib qo'ygan, yarim dumba yo'q. Buni nima qilish kerak? Videoda olib keling dedim. Mana menga Asada 3. Eng zo'r davo shu. Momentda quritib bir haftaning ichida o'sha dumbani bitirib tashlaydi. Albatta. Bitirib tashlaganini. Yana bir tavsiyam immunobaza degan dorini qo'yib o'tasiz. Ekranlarga biz tavsiya beramiz uni qo'llashingizni. Chunki tezroq natija olish kerak. Immunitet ko'tarib, ham u yerda kalendula ekstrakti bor. Mana bilsangiz, tish doktoriga borsangiz, aloe ekstrakti qiladi. Mulklarda yosh katta odamlarda mulk yaxshi bitmaydi. Aloe ekstrakti 5-6 mahal olgandan keyin, 5-6 kun olgandan keyin mulklar tez bitadi-da, etni yaxshi bitadi. Uni aloe gulimiz bor-ku, shundan meditsina tomonidan tozalanib, aloe olinadi. Biz veterinariya uchun kalendula gulini yetishtirib, ekstraktini olib ukol tayyorlaganmiz. Boshqa moddalar ham bor, albatta. Tarkibini o'qib chiqishlari mumkin. Juda yaxshi natija berdi bizda. Tuyoq chirishiga umuman yara bor-ku. Badandan chiqadigan chechak bo'ladimi, tuyoq chirishi o'sha bir yulinib, tirtilgan joylarini yaxshi bitkazib beryapti-da. Boshqa ichki tomoni ham yaylovda namgarchilik katta bo'ladi-ku. Azizbek, yaylovdan ham hozir hamma xonadonlarda qo'y baqilyapti. Hisobda misolda million xonadonda qo'y baqilyapti. O'sha xonadonlarda qo'ylarning oyoqlari og'riyapti. Tuyoq chirishi.
tuyog'ini tayini orasini qaradi hech narsa yo'q deya. Oldingi videolarda bunga qo'yib ketdik. Yo'q, o'shini aytingda, mana immuni bazani 1 kun 2 kun qilgan bilan bo'lmaydi-da, antibiotikni 3 kun, 5 kunda qilish kerak. Undan keyin bir mana hali mis kuparozdan qilinganida birinchi qo'ydi qo'rasini ham tozalash kerak. Qo'rada bo'ladi-da u kasallik. Zaklardan tozalash kerak. Yo'q, bu qo'rada bo'ladi-ku. Asha qo'rani ham mana kanasitni masalan men chachib turaman, Xudoga shukr, ming qo'y kelib ketadi meni qo'ramga ham. Kanasitni lekin doim chachib turaman masalan qo'ramga. Nimaga dezinfeksiyada u? Yaqinda bir voqea bo'ldi aka. Shunaqa deganingizga, qo'ra deyotganingizga esimga tushib ketdi. Biz endi foydali ma'lumotlarni berib o'tishimiz kerak. Esimga tushib ketdi aka. Bir juda qiziq voqea, to'g'risi ko'pchilikda bo'lmaydi. Sigir ferma. 70 ta sigiri bor ekan akamizning. 70 ta sigiri bor. Yuqumli mastitni endi to'g'risi shuncha ham endi ko'rishim, bunaqa yuqumligini endi ko'rishim. Mastit mana qo'ylarda ham yelin qatib qoladi. Yangi tuqqanda o'sha yaxshi qo'ralar tozalanmagan endi bo'ladi. Sigirlarda ko'rdim. Bitta sigir bo'lgan, olib kelgan, yuqib ketgan. Sekin qo'shilishni boshlagan. 25 litr sut beradigan mastit. Nimaga buni aytayapman? Qo'y bilan bir xil. Qo'ylarda ham shuti shunday bo'ladi. Endi yaxshi sut bermagandan keyin bolani yaxshi boqa olmaydi. 25 litr sutdan mastit bo'lyapti, yerini og'riyapti, sut zardob bo'lyapti, 20 litrga tushyapti ertasi kuni. 20 litrdan sirazi 1 litrga tushyapti. Sut 21 litrga tushyapti, keyin umuman yo'qolyapti. Har qanaqa ukollarni qilishyapti, hamma yo'lni qilyapti. Hamma yo'lni qilyapti. Hatto sut sog'uvchi apparatni almashtiryapti. Yuvib tozalayapti. Joyini tozalayapti, dezinfeksiya qilyapti, boshqa qilyapti. Hamma yo'lni qilyapti. 5 ta, 3 ta qo'shilib ketyapti. Yapti ochig'i juda bir qiziq voqea bo'ldi, topolmadik, nima qila olmadik. Keyin aka oxiri iloji yo'q. So'yib yubordi hammasiga. Men aytdim, joyda almashtirib aka, boshqa joyga olib o'tib, sigirlarni ham hammasini ochib olib o'tib. Bakteriya nimada deyapsiz? Molxonada deyapsiz. Molxonada boshqa joyga olib o'tib, molxonadan pon dedim, payalniyni kuydirib, aka ponni tozalash kerak molxona. Bir nimadir bor-da dedim. Yo'q qani dedim. Shunaqa qilib molni so'yib voqeani. Oxiri tugatib, yana yangi boshqa joydan mol olib kelgan, xuddi holat yana ketyapti. Demak, dezinfeksiya. Dezinfeksiyani kuchaytirib. Bu juda bir qiziq voqea bo'lyapti-da. Umuman qo'ralarni ham dezinfeksiya qilib turish kerak-da. Shuning uchun haligi Koreyada ham ko'rdim. Koreyani qaysidir firmasida masalan 3 oyda bir ashali o't bilan dezinfeksiya qiladi. To'g'ri, kuydiradi-da. Kuydirib. To'g'ri. Mana formalinni nima qildik, boshqa dezinfeksiya vositalari bor. Iloji boricha payalni lampa deymiz, yo bo'lmasa o'zmaylarda sotadi. Endi o'zingiz kichkina qo'ringiz bo'lsa, gaz ballonlar sotyapti. Bemalol yog'ochni ham, boshqani ham bemalol kuydirib chiqsangiz bo'ladi. Demak, shu tuyoq og'riq kasalliklari qo'rada bo'ladi. Bakteriya shu qo'rani dezinfeksiya qilish uchun yoki asha kuydirish yoki mana shu kanatsit, mana shu nimalarni satsa bo'ladi. Kuydirib chiqsa ham yaxshiroq bo'ladi-da, yana ham demoqchi. Endi hozirgi kunda hammani dolzarb mavzu deydimi? Qo'zi olyapti. Qo'zi qorobga bo'ladi bundan bu yog'iga tellab. To'g'ri. To'g'rimi? Hozir siz bu video chiqqanda hammani uyida qo'zi bo'ladi. Bitta ikkita yo'tal kuch ko'rib bo'lsa, befarq qolmaslik kerak-da shunga. O'shini qilgani mana shu hozir siz ko'rsatdik-ku mana parashogimiz. Ekranlarga qo'yib o'tamiz. Qo'yib o'ting dorilarini, o'sha foydali maslahat bo'ladi shunday. Maxitil 200, ya'ni tarkibi tilazin 20% lik. Bunga qo'shib biz tavsiyamiz yana immunobaza berib o'tamiz. Shularni biz 5 kungacha tavsiya qilyapmiz aka. Chunki iqlim o'zgaryapti. Tajribadan kelib chiqib oldini olishni tavsiya qilamiz. 5 kunlab, oldin 3 kunlab tavsiya qilsak, 5 kun tavsiya qilyapmiz antibiotiklarni. 7 kungacha davom ettirishlarini tavsiya qilyapmiz. Erinmasdan bir kunda bir mahal Maxitil 200 va immunobaza. Yemiga vitabaza dorilarini qo'yib o'tamiz va hozir yem to'g'risida ham boshqa bir suhbatlarni qilamiz. Aka yana bir
Qo'zilarda sizga ko'p savollar bo'lyapti. Qo'zilarda mana oqsaganlar, bunaqa oyoq rahit qiyshayib ketyapti. Shunaqa narsalar bor. Shunga tavsiya bering. Hozir masalan mana belini tutolmaydi qo'zilar, quvvat yo'qligidan, vitamin yetishmasligidan. Shularga immunobaza yana qaysi vitaminlar bo'lsa qo'yib o'tib, to'g'risi odamlarga tavsiya qilsangiz foydalanib bo'lsin deyapman-da. Mana kommentariyada ham yozishadi ba'zilar, ikkovsi mana negativ boshqa bir dorini faqat reklama qilyapti. Aziz muxlislar, xudo xohlasa mana Zohidjon akam o'zi ham xolis mana aytaveradi. Tavsiya qilayotgan narsamiz foyda berayotganligi uchun yana kelib bir qator foydali ma'lumotlarni biz sizlarga gapirib o'tyapmiz. Mana yaqinda bir voqea o'zimizda ham mana shu tashlab ko'rdingiz. Mana immunobazani tavsiya qildik. Rahit bo'lgan immunobazani tavsiya qildik. Tribit Forte dorimizni tavsiya qildik 3 kun. Va doimiy ravishda 200 gram 100 kilo yemga vitabazani yoki bir choy qoshiqdan 2 mahaldan tavsiya qildik. Natijasi yaxshi bo'ldi, xudo xolasa. Bir hafta 10 kunda qo'ylar to'g'rilandi. Vitabazani doimiy berishni tavsiya qilamiz. Doim berib tursangiz, shu qo'zilarga vitamin bo'ladi, oyoq og'riq, jun og'riq, tutqanoq bo'ladi, har xil nimalaridan oldini oladi-da. Bu qo'zi ham immuniteti baquvvat bo'lsa, ancha-muncha kasallikni yengib yuboradi-da. To'g'ri. Aka, yana bir savol keldi hozir. Esimga tushib ketganda so'rab olay. Mollarda mana hozir mol go'shti kerak bo'lsa 20 ming joylarda 30 minggacha ko'tarilib ketdi. Qo'y bozor qanday siz masalan qo'ydi hozirgi kunda endi to'g'risini aytganda boqish oson emas. Yemlarimiz icha qimmat. Ochig'i endi arzon yo'lini oqtarib topish kerak. Arzon va o'ziga singdiradigan. Mana meni qo'ylarimni oxirini ko'rsangiz, hamma hayron bo'lyaptiki, somon deb shunchami eti shuncha etli turadimi? Somon yeydi, kepak yeydi, bug'doy yeydi, makka yeydi, hammasini dirabilgan qilib, lekin o't mahsuloti qimmatda. Endi ochig'ini aytganda, hozir bitta presta hozir 50 ming so'm olib keldik. Beda presta 50 ming so'm. 50 ming so'm olib keladigan bo'lsangiz, uni tortib ko'radigan bo'lsangiz, 10 kilo, 12 kilo chiqyapti. Bu bedani o'zi 4 mingdan sot qilyapti. 1 kilosi. Bir kunda bitta qo'yingiz 2 kilo beda yeydigan bo'lsa, 10 ming so'm bedani o'zi bo'ladi. 10 ming so'mlik go'sht ishlab chiqara olmaydi u bedani yeb olgandan keyin. Mana shunaqa foydali narsalar ayting, to'g'risida. Kalkulyatsiyani to'g'ri qilmasa, hayvonda foyda qilish qiyin. Yo'q, uni masalan berish kerak. Bir xil faqat bedani o'zi bas yoki bir xil yo kepaydi o'zi bas. Olmoqda har xilidan qilib qiladigan bo'lsangiz, bitta qo'y bir kunda maksimal o'rta semirish darajasi 150 gram bitta qo'ydi. Toza go'sht olish. Toza go'sht esa 150 gram o'rtasi bu. Olmayotgan bo'lsa 70-80 gram semiradi. Olayotgan bo'lsa 200 gramgacha semiradi. 170 gramgacha semiradi. Men buni aytib o'tyapman, bu meni tajribam. Bilmayman bizdan kuchli hayvon boqadiganlar bor, ularga bilmayman necha gram o'syapti ekan. Lekin meni hisobimda bir kunda 150 gram semiradi bitta qo'y. Tirik toza go'shtiga. Tirik vestiga 300 gram. Tirik vestiga 300 gram bo'lgandan keyin bir oyda 9 kilo semiradi. Mana shuni bitta nima qilsa bo'laveradi. Endi haligi 35 kilolik qo'yni olib kelib olib, bu to'g'risida 35 kilolik qo'zini olib kelib, bu 9 kilo semirmayapti-yu deb o'zini qilib, u 9 kilo olmaydi u. Masalan bir 60 kilo, 70 kilo go'shtga tayyor suvaga qatgan qo'zilar bo'ladi-ku. O'shalar 9 kilogacha mana shunaqa to'g'risi gapni aylantirib so'rg'olayapman, har doim Zohidjon akam aytmaydi. Qachon qanaqa foyda olsa go'shtga foyda bo'ladi, qaysini o'stirsin, ashlarni aytib o'ting. Yo'q, hozir ko'pchilik masalan hozirgi pulga 200-250 dollarlik qo'zi qo'chqorlar olyapti. 200 dollarlik qo'zi qo'chqorlarni. Endi 200 dollarlik qo'zi qo'chqorni olib kelib tortyapti-da, haligi taroziga tortsa bir 45 kilo keladi. Misolda 40 kilo, 45 kilo keladi. 60 ming so'm, 65 ming so'm tushadi endi kilosi bor. 65 ming so'm tushadigan bo'lsa, uni keyin bir oydan keyin tortib ko'rsa ham shunday turibdi. Bir xilda turibdi. Keyin hafsalasi so'yapti-da uni. Nimaga uni bo'lyapti? Yo'q. Qo'y bir bo'yiga o'sadi, bir eniga o'sadi qo'zi. O go'sht qatib 2 yoshdan keyin go'sht qatgan qo'ylar u kiloga olib semiradi u. Keyin semiradi. Men u qo'zini olib baxmanglar, qo'zidan foyda qilmanglar demayapman. Qo'zidan foyda kerak bo'lsa ko'p. Nimaga u ham o'sadi, ham semiradi. Keyin mana bu videomizni hozir chiqaradigan bo'lsangiz, iloji bo'lsa Instagramga ham chiqaring pahlavon buni, to'g'risi. Nimaga ko'pchilikka foydasi bor?
u biror joydan kiloga olib keldi, 80 kilo qo'chqordi, 80 kilolik qo'chqordi. U bir oy vaqtda 84 kilo chiqdi. Meniki 4 kilo semiryapti ekan, xolos. Demak, men yaxshi baqalmayapman degan javobni olmasin o'ziga. Adashadi. Nimaga? U 80 kilolik qo'yingiz bir oy baqsangiz 81 kilo bo'lib qolishi mumkin. Misol, lekin buni go'sht prosenti oshyapti. Bu yoqda yog' hazm bo'lib, boshqasi. Go'sht prosenti oshyapti. Masalan, shu paytda 80 kilolik go'shtni qo'yda olib kelib turib, so'yib taroziga tortib bitta qo'yganda 40 kilo chiqishardi. Endi hozir u 82 kilo bo'lib qoldi bir oy vaqtingiz. Taroziga qo'yib so'yib tortsangiz 45 kilo bo'ldi. Go'sht prosenti oshadi. O'sha kiloga mana shu sotuv bo'limimiz bu yerga kim kerak bo'lsa, mana hozir 67-68 ming so'mdan qo'chqor tanlab olib ketaveradi kiloga. Hozirgi kunda 67-68 dan semiz qo'y aholi uchun shart keladida, biz bilan savdo ham qilmaydi, boshqa ham qo'yadi. Bir oydan keyin ko'rib turib, narx-navo oshib ketib qolsa, ashna degansiz deb turibman. Iloyim, endi 60 oshmasin, iloyim narx-navo. Hozir 70 ming so'm desam, yo'lcha tushib berasiz. 68 dan olib ketishdi shekilli. 2 ming tushirishib olib ketishdi. May oyiga. Endi shunaqa, bu yerga kim kerak bo'lsa, xohlagan o'ziga yoqqan qo'yni tanlaydi, taroziga qo'yadi, olib ketadi. Aka, mana bizda O'zbekiston mavsumi hududida yoz oyi ko'p, kun issiq ko'p. Inson ham, qo'y ham, hayvon ham kecha issiqda baribir qiynaladi yeb ichishga. Lekin yashash kerak. Nima tavsiya berasiz? Qo'yni qanday sovutasiz, qanaqadir bir salqin bir nimalarga e'tibor berasiz ko'proq? 7 kun ichida kamida 2 marta cho'miltirish kerak. Har haftada cho'miltirib? Har haftada 2 marta cho'miltirib turing, qo'yingizni buni biladiganlar biladi. Yem yegandan zo'r effekt beradi. Cho'miltirsangiz, yem bir shu 10 kilo yemingizdan ko'ra bir haftada 2 hafta 2 marta cho'miltiring-da, o'shanda kilosi zo'r oladi. Badallari yayrab, shampurlarni, sovunlarni surkab, kir sovunni surkab. Cho'tki qilib cho'miltirib qo'ying. Nafas oladi, teri. Teri ham nafas oladi, qo'yingizdan bir duo qiladi-da sizga. Keyin qo'lingizni ko'rib, havo aylanishi yaxshi. Ashunga yaxshi e'tibor berishga hid yo'q-da mana. Yo'q, albatta bu endi. Dimlangan sari yoshi o'zgarmaydi menimcha. Yo'q, shu atrofi ochiq bo'lishi kerak. Endi qo'limizdan kelgancha endi baqib yotibmiz. Mana Xudo xolasa, endi agar bu yerda salkam 200 tadan oshiq qo'y bor hozir, 250 dan 220 ta sanadik. Misol agar buni bir mahal yemini bermay qo'yingda, hozir natija ham pasayib ketadi. Bu to'palangni chiqarib yuboradi bular. Hammasi boshlaydi. Jim turibdi, yo. Hozir jim turib, nimaga hammasi o'ziga keraklik ozuqasini olib bo'ldi. Ertamatan 250 gram, kech payt 350 gram yemini yeyapti hozir bular. O'sha necha kilolik qo'ylar o'rtasida 250? Bular boqadigan, bola olib boqadigan qo'ylarimiz. Bola olib boqadigan qo'ylarga 600 gram yem yegizamiz. Agar yemdek qo'ylarga 1 kilo yegizamiz. 1 kilodan berasiz. Bo'rdoqiga. Biz bu bola oladigan qo'ylarimizga 1 kilo yem bersak, bu semirib ketib qoladi-da. U bizni semirish kerak emas. Va kasal semirgan paytida kasallik semirib yashaveradi-ku. Tug'sa, yo'ldoshi yaxshi tushmay qolishi mumkin. Chunki follikullar ichki tomondan organlar yog' bosadida, eti qo'zi sog'lom bo'ladi, lekin onasiga katta ziyon bo'lib qoladi yog' bosib ketgan paytida. Shunaqa, Azizbek. Endi mana bu asadini qaytib o'tay. Hozirgi kunda jun olyapmiz, hamma olyapti. Bir kunda million qo'y juni olinyapti. Juni olinganda shilinib qirqib qo'yiladi. Biz hali yoshligimizda turpoqda chachib qo'yardik, hali shilingan joyiga. Yo'q, u juda opasniy. Turpoqda ming bir xil kasalliklar bor. To'g'risida o'sha narsaga biz tushib chiqqanimiz uchun birovga tavsiya qilmayapmizki, qaychi mabodo qirqib oldimi? Bundan albatta bitta uyda bittadan bo'lish kerak. Qo'y shilindimi bir yeri, sira sachib qo'ying. Sachishga qiynalmaysiz mana. Bo'ldi. Ash joyiga, qo'yni oldiga ham bormaysiz, shilingan joyiga. Chachib qo'ying, moment qatiradi, virus tushirmaydi, davolaydi.